hamkasblar Bunyodkor va Obod jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni nihoyasiga yetdi. Hisob 2-1. Chorak finalga Bunyodkor chiqdi. Bobur Zuhriddinov, Obod jamoasi ustozi bugun huzuringizda. Marhamat, bugungi uchrashuv haqida qisqacha fikr va mulohazalaringiz. O'yin haqida gapiradigan bo'lsam, mag'lubiyatga uchraganimiz uchun ozgina kayfiyatim sal yaxshiroq emas. Lekin bir narsa meni sal xursand qilayotgani, ikkinchi bo'limda Bunyodkordagi jamoa bizga qarshi himoyaviy futbol o'ynagani odamni ozgina kayfiyatini ko'tardi. Chunki biz chempionatda 16-chi pog'onada ketishimizga qaramasdan O'zbekistonni ko'zga ko'ringan juda kuchli jamoasini ikkinchi bo'limda himoyaviy o'yin qilishi bizga juda ham katta xursandchilik olib keldi. Aynan mana shu oxirgi haftalardan boshlab aniqlik borasida mehnat olib boryapmiz. Imini siz aytganingizdek aniq o'yinga. Endi bu narsa o'zingiz yaxshi bilasiz, tez keladigan jarayon emas. Mana shu sizning savolingizga shu aniqlik borasida ish olib borilyapti va yaqin oralarda shu o'zini ijobiy natijasini beradi degan umiddamiz. Oxirgi 8-ta 9-ta turdan beri hali g'alabaga uchramaganimizdan hisobiga o'sha tezkor hujum qilish g'oyasiga ozgina to'p bilan muomala qilish jarayonini ham kiritdik. Chunki bizning bolalar ochig'ini aytganda ozgina o'yin oxiriga borganda charchoq holat sezilyapti. Shuning uchun qaysidir ba'zi bir holatlarda ozgina kop to'p bilan dam olishi ham jarayonning ustida ish olib borilyapti. Shuning hisobiga balki sizga ba'zi bir joylarda palaparchilik ko'ringan bo'lishi mumkin. Davrlar oralig'ida nasib bo'lsa o'yinchi bilan kuchaytirish niyatimiz bor. Har bitta chiziq bo'yicha. Himoya, yarim himoya, hujum. Lekin hozir endi davrlar oralig'igacha kelgunimizcha endi biz o'z ustimizda ishlashimiz kerak. O'sha vaqt kelgandan keyin albatta nasib bo'lsa o'yinchilar bilan kuchaytiramiz tarkibimizni. Jafar Irismetov har doim bizga o'zining yaxshi fikrlarini berib kelganlar. Jamoa bilan har kuni bo'lmayotgan bo'lsa ham ularni qanaqadir ishlari bor-da. Lekin albatta har doim ularning fikrlari inobatga olingan. Ba'zi bir holatda birinchi o'ringa ham qo'yilgan. Jafar Irismetov biz bilan birgalar. Faqat fikr bildiryapti bizga. Telefon orqali beryapti. Ba'zi bir holatlarda kelganlar. Ba'zi bir holatlarga mashg'ulotlarga kelyapti. Endi har doim emas. Har doim emas. O'zlarining qanaqadir bizneslari bor. Hurmatli hamkasblar, yana bitta holatga e'tibor qaratmoqchi edim. Ushbu mavsumda Bunyodkor darvozasiga faqat Obod va Olmaliq jamoalarigina to'p kiritdi. Xolos, boshqa hech kim Bunyodkorga to'p ura olmayapti. Obod 3-ta uchrashuvdan 2-tasida gol urdi. Mana shu gol urish ko'paysin, Obodda ishlari rivoj topsin va Bobur chehrasidagi tabassum bundan ham chiroyliroq, yaxshiroq bo'lsin. Rahmat, katta. Mayli, rahmat.